السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. خليك انتي احسن شوف رحمة وانتي كمان سيدي احسن شوف زور نحشي كتير بيز مسؤولة داخل الناس صحي كان كاتم عدم دار مشكور عند السو وزن يولي لكن ودان بارب اشتان خماسي كيري شنوكي السو يقرى مستا مانا كور ترغاني بيز يريد تيالدن مي سوالان كور بيز مستقرام بيز يو كور يعني يو Demek sizde hazır sürpriz olarak yani sorularımız. Yani sürpriz olarak mı yok mu? Bilmedim o. Lekin nima bo'lgan taqdirdayam. Mashhurdami? Ana ko'pgina har xil hodisalar ro'y berdi siz bilan birgalikda. Gap so'zlarga uchradingiz. Ayniqsa to'y masalasida, davron qabul masalasida qatga bo'lsa faqat shu gap. O'zingizga gapirsadim? من منخانی این تری میلند منخانی آنو منتهی آخرین دیر میگن نشستم که آخرین دیر میام من اوزم تو نیو کارشی با یهشی من اونشو اوزم پلانم بویچه نیم من اوزم یه راکیم بوسام اوزم شریجلارم بویچه اشیم بلد بلد کلیورم من آخرین سال اگه ماهی چیته لگی آخرین دیر میام من یابسوز لگی همون آخرین دیش بیم چیکی اسابلاریز تریم بود، لکن سیز اساب که کارش جام خطر دوست داری چه بود؟ با کجا لیپ راست؟ وایو. تو چه پس دیانس با کوی نه دیشته بود؟ بلاس نه اوزه اساب که کارش دارم از اون من برای وقت کترش کره هر بر انسان، بیتمان دماز یا که سنت کارالام دماز اون شه سوال لانه بیرگن لانیم اصاب اوز جوید بومیده اوز پراسات جوید بومیده یا که مدنیت بگن نرسلت نه انچه یرا اوزا بولشتاده و چه اوزا؟ البته اوزی زیم اصاب از جوید بومیده من خاضر گپ لشو تردی که همه سر لانم خوش بردیست کم لنه مله دیشنه نیچون آدم اصابه اوزن قولی ده اصراشم سخلاشم لیکن من اولیم که بونه هیچ اخمیتی یک آدم اوزه منم چه بر یه ده بر مده اولدم دیگنده بر مده بوسه هم پرکلاکتیکی لیچینی آب دروش که یک کنه پسنه دور یه ده آدم اوزن روخن فیزیکسکی خب طرفلمه آدم اوزنه نمیدیده هم سالق طرف نمه مثلا برنمه آلده نالشی ممکن دم آلده مدنی خارده دیگه مثلا باشه چون آدم که اینچه اوزن یخش کرسه چون که سیزه یون انتروپیل بگیرم یخش کرسه ایک سوالم منم چه هم نیاده شو تو بگم یخشوزم باشیم یعنی دوران قبول کنم برگریده اوز اصلیه اچپ سسف کتگم سوال نه اچپ سسف میگه خط که باسم فقط چه خبه زور شد من بلگی مندم از خالی کنی زردن اینجا رو کمادی دوران قبول کنم کمادی نه خب که شو سوالگی جواب با آلیش ها مگم بولیست یو شخصا اوز دانش مگم یو که چرا سیز من بو سوالگی انق نما دیده اینترنت سایت لرده این گفر اوشه ایچ میگم دیگه گازیت جورنال دیم منم چه منه شخصا فکرم بلا منه آزمه چکن فکرلارم انونمه دیده تقتلانه جواب تاین این سوره اگم دیشتی دیشنه سوره نه قای خالیستن یو قزق شد بودم نه از اصلا نه قای خالیستن نمانه نمه کری که با اوت کت اوت کن یکی بگن نرسه نگه خالی که شو بو وقت شو نرسه بو لادم بو مینو قصق می قاقال است وش آدم لیم یکی سزم سز شخصی سوالی زم بلا من چه اینستاگرام ده فقط چه سوال اوت که قلم لریز نقن این تریگه سوال لانه تیر لب کرشیزیم اوزم اصالم نرسه خان پریکرست نبنم من تیر لماده کلیم اصلی درسی بیرم یک درسی من سوکی بیشیم چون برنچیدن منگه نمیده اولا کم من اولا سوکی بیرم دیگه سوکی بیرم من دیگه هستیز که دیگه اولا دیگه چرا فیز قطعه من آغزمنا من آغزمنا اینتریو ده من اولا سوکی بیردم یکی سوکی بیرم من دیگه نرسان آغزیم چونکه برنچیدن آدمه اوزنه آرسته قندیدر چشم اوچلیلم یا کلشان مسلیم
o'zini qanaqangidir odam baribir nima bo'lgan taqdirda ham baribir hammamiz ham kasbmiz, kasbdoshmiz. O'shaning uchun qandaydir nima bo'lgan taqdirda ham общий язык topib turib baribir oldinga qarab ketaverish kerak. Sud kelir, boshliqqa nima mani bir aldab pulimni oldimi mani, masalan-da ustimdan kuldiribsiz bo'lib. Endi ustimdan kuldi bu narsa avvalan bor. Shu haqda o'zi gapirgan kimdi, siz ham manimcha kerak deysizga mana shu savollar, shu javoblar. Erkak kishi nima bo'lgan taqdirda ham ayol kishini sahnaga olib chiqib qo'yib, erkak kishini ishi emas ayol kishini final qilish. Hamma savollarga bitta javob shu. Lekin administratorlaringiz ko'rganku shu videoda. Qolishgan ekan. Administratorlari ko'rganda hamma gapni ham birinchidan eslab qololmaydi. O'tgan nechta so'z bor, nechta titr yugurib o'tib ketyapti. Turmagan titr o'tdi. Bu bir. Ikkinchidan titrda o'sha so'zlarini, yozuvlarini uchinchi konsertda ko'rdim. Ya'ni uchinchi chiqishimda, birinchi chiqishimda videoga olishmadi, ikkinchi chiqishimizda ruxsat berishdi videoga olishga. Men uchinchi o'sha vasifat sportlarimda ko'rdim tekstlarni, ko'rdim endi man masalan baribir bo'lgan taqdirda men o'zbek bo'lganim bilan xudoga shukur, alhamdulillah o'zimga shukur. Lekin meni o'ylashim, fikrlashim hammasi baribir rusiy zamon. Chunki bog'cham, nyankam, maktabim, kollejim, institutim hammasi shu Yevropatok rus tilida o'qiganman. Shuning uchun fikrlashim ham shunaqa. O'zbekchada bizga o'zbek tilimiz juda ham boy. Hazil huzurlarni o'ziga yarasha. Men o'sha hazil huzurlarni unga tushunaman. Mana shukr akamni konsertlariga yoki va hokazo shunga o'xshagan ko'p konsertlarga tushsam, uncha haligi hazillarini tushunib yetmayman. To'g'ri, endi hamma qatori kulgili deb kulishim mumkin, lekin o'sha odamlar mazza qilib va haqiqiyga qilib kulishadi, o'sha ma'nosini tushunib. Men unchalik tushunmayman. Shuning uchun o'sha ko'rganim paytimda ham titrini tushunmagansiz ma'nosiga. Tushunmaganman, ahamiyat ham bermaganman. Endi avvalam bor o'zi onam o'sha men aytganimdek bizada teskari onam umuman o'sha o'zbekcha tarbiya ko'rib, maktab ham institutlari ham hammasi o'zbek tilida bo'lgan. Shuning uchun juda ham adabiyot tilimizni o'sha chuqur hamma gaplarni juda ham yaxshi tushunadi. Shuning uchun onamni vahimalari bo'ldi bitta katta anaqa sababi ham chunki onam vahima qildilar. Onam noto'g'ri tushundilar shu narsani. Shuning uchun shu narsa bo'lib ketdi. Ahamiyat ham bermasam bo'ladi bu narsaga o'zi umuman olib qaraganda. Lekin asli meni chaqirib turib so'z berib sizni shaningizga yetkazadigan gaplar bo'lmaydi yoki sizni ustingizdan kulib hech kim unaqangaligi sizni yuz yetkazadigan narsa bo'lmaydi deb turib meni aldab bunaqa qilishim noto'g'ri deb hisoblayman. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham man hozirgi kunda xafa emasman u insondan, chunki mani piar piar qildi, cho'rni piar bir nimalar deb odamlarga ko'rsatib berdi, reklama qildi. Bir so'mga nima bo'ldi? Birinchidan, ikkinchidan man ularga yordam berdim bu bir. Ikkinchidan biz ham kasbimiz, bir-birimizdan qo'llab-quvvatlashimiz kerak, shunaqa payt qo'llab-quvvatlamasak bo'lmasa qachon qo'llaymiz degan ma'noda. Shuncha ularni qo'llab poddershka qildim, lekin javobiga asli kechirasiz-u, juda ham g'alati narsalar bo'ldi. Qaniga sudga berdi, voy bechara Davron, bechara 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 Davron. Konsertda umuman chiqmasak ham hamkasblarimga men omad tilayman, men chiqmasaman, lekin men sizlar bilan birgaman deb xalqqa rahmini keltirishi kerak yo'q edi. Ya'ni mani orqamdan piar qilishi kerak yo'q. Demak, u siz orqangizdan piar qildi? Kim orqasidan piar qildi? Chiqmadilarmi konsertda? Maxsus.
kamera oldingizmi? Kasetda? Ha. O'zingiz savol berib, o'zingiz kulgingiz kelmayaptimi? Mabodo. Bardir, qiziqdek. Bir bitta savolda juda ko'p to'xtaldik. Yetarli ma'lumot. Hozirgi paytda munosabatlar yaxshimi? Gaplashtirasizmi? Men sizga yana qaytarib aytaman. Men xafa emasman insonga. Mayli o'tib ketdi, orqamda piar qildilarmi? Nima deydi? Foydalandilarmi? Foydalanmadilarmi? Yaxshilik bilan yaxshi ma'noda qildilarmi bu narsani? Boshqami? Men umuman xafa emasman. Hamma narsani olaman. Oliy hakamlar. Shuning uchun nima bo'lgan taqdirda men ularga faqat omad tilayman. Davronikiga ham, jamoalariga ham, hammalariga omad tilayman. Nima uchun? Chunki o'zi san'at, nafaqat san'at, o'zi umuman har bitta kasbni o'zi bir sum topishi o'zi emas. Chunki nima bo'lgan taqdirda men hammalarga sinov omadini berishdim. Men bizan san'atkorlarning ustidan haligi o'sha muammoni ushlab olib, endi masalan san'atkorlarda ularda asosiy mavzu shu. Bizani orqamizdan pul topish orqali faqat omadlikni berasiz. Omad. Yana faqat omad. Yana sizni taklif qilsa, qatnashasizmi? Yo'q, albatta. Yo'q. Bunaqangi nima deydi? Soddachiligi boshqa yo'l berish yo'q. Soddaligim qursin. Bo'ldi, endi oldingi sodda tangida ham yo'q. Navbatdagi savol. Bemalol. Konsert haqida. Xo'sh. Nima deb o'ylaysiz? Shu tug'ilgan kun demaganingizda kelisharmidi odamlar konsertga? Lekin yaxshi piar bo'ldi. Bilasizmi, bu hamma birinchidan stol bo'lar deb o'ylagan ekan. G'alati savol. Juda ham g'alati savol. Bilaman g'alati degan. Chunki bu siz taraflama berilgan savol. Bu yaxshi savol bo'lmaydi. O'zi odamiga qarab ham savol bo'ladi shekilli menimcha. Bu eng yaxshilardi. O'zi meni konsertimga keladigan bo'lsak, oldindan turmush o'rtog'im bilan bu narsaga kelishganmiz. Meni qo'llab-quvvatladilar. Ishonimizda agar men o'sha to'yda 200-300 ta masalan turistga borsa odam chaqirasiz to'g'rimi to'yxonaga? Ularni sharoitingizga qarab to'y qilasiz to'g'rimi? Kim nima bo'lgan taqdirda ham kim sharoitga kim banket chiqilgan holda. Mani shunchalik qo'llab-quvvatlab mani tushunib man o'zi har doim noodatiy uslubda har doim ijod qilib kelganman. O'sha konsertimga kelsa ham o'sha oxirgi konsert bo'lishini xohlamadim. O'sha qanaqangidir yambichni o'ziga yarasha imiji bo'lishini xohladim. O'sha to'yni boshqa endi tug'ilgan kunlar juda ham ko'p qilishgan, mana munisa qilgan va hokazo juda ko'p san'atkorlarimiz nishonlashgan. Lekin qanaqadir baribir o'ziga xos yambichni konsertimda nomer bo'lish kerak edi. Man 4 minutda muxlislarimni oldida nafaqat oq libosni kiyib, o'sha salom berayotganimda ichimdagi hayajonimni siz umuman tasavvur qila olmaysiz. Bilaman, hayajon bo'ladi. Chunki boshida chiqqanimdagi hayajon bilan kelin libosida o'sha to'y tasavvurida turmush o'rtog'ingiz oldiga chiqib ketish bu juda ham katta narsa, juda ham. Chunki aziz o'sha muxlislarimni oldida men eng baxtli kunimni bag'ishlab o'sha baxtli kunimni men muxlislarim bilan bo'lishdim. Shunaqa deyapsiz. 4 mingta odamni yakkasaroyga yo Osiyoga yo va hokazo to'yxonalarga sig'dira olmaysiz. O'sha yerda zalda ayniqsa orqa qatorlarda haqiqiy muxlislarim o'tirgan. Haqiqiy muxlislaringizni qarindosh urug'laringizdan tashqari kechirasizu hammasini sig'dira olmaysiz. To'g'ri. Mayli qanaqadir o'sha azgina kichkina boshqa bo'lsa ham o'sha Fatahamdan
arzimas o'sha qandaydir kichkina niyat qilib baribir biza ham pataxadan olib stoldan yoki bo'lmasa niyat qilib olib ketamiz ikkita bo'lsa ham shirinlikni o'sha yaxshi niyatda shu narsalar tarqaldi. Bu birinchidan. Ikkinchidan man umuman o'ylaymanki konsertimda man xohlagan natijam bilan judayam shunaqa kutmagan natijani o'zimga oldim, kerakli narsani o'sha kutmagan muxlislarim tarafidan menga atab olib kelishgan gullarini hayajon bilan shunchalik tomosha qilishgandan keyin haligi sharoit ham bo'lmadi deyish kerak. Nima uchun? Chunki dinamika bizda kuchli bo'ldi. Dinamikani shunchalik ushladimki, orada o'sha muxlislarim umuman zerikib qolishlarini xohlamadim. Bo'ladi bir konsertda bir-ikkita ikkita nomerlarni baribir zerikasiz, telefonga kirasiz masalan orada. O'sha shunchalik qo'limizdan harakat qildik, qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Dinamikani juda ham ushlashga harakat qildik. Turmush o'rtog'im bilan qaytib keldim. Muxlislarim janjal qilishdi. Qaytib keldim. Ketsin, bizga yuzida ko'rmang beraylik. Bu narsani yo'q, yuzida bo'lishi kerak bu narsa. O'sha turmush o'rtog'ingizni ko'rishdi ular, muxlislar. Muxlislar ko'rdimi ko'rmadimi bu tashqarida turgan odamlar o'sha muxlislarim ko'rishdi. Aytmoqchi bo'lganimki qaytib kelib sahnaga yana chiqib o'sha gullarni olib qolib kim ko'chaga berayotgan sahnada o'sha mani kasbdoshlarim hatto uyimga ham yuborishdi baraka topsin. Aytmoqchi bo'lganimki kutganimdan judayam yaxshi natija oldim. Man judayam degan nima deydi yanayam kuchga yanayam energiyaga to'lib boy bo'lib ketdim. Yana bir qanaqadir qasaytsa shunga yarasha savollar bo'lsa deyman. Lekin ko'p san'atkorlar eshitdiki oxirida ketdingizku siz o'zi tushunmadik to'y tugadimi yoki konsert tugadimi nima bo'ldi o'zi hattoki gullarimiz ham berolmadik deyishdi shunga qarab dedim. Siz hozir oldin deyapsiz. Oldim qaytib kelib oldim. O'zi aslida to'y bo'ldimi? Albatta bo'ldi. Nega to'y ko'rsatmadingiz? To'yda bizda judayam katta qizlarimiz yo'q. Kichkina o'sha qarindosh urug'larimiz yaqinlarni chaqirdik. Kichkinagina to'y qildik. Nima uchun? Chunki ko'proq o'sha mani qo'llab-quvvatlaganlar cho'zib bilasiz konsertga kichkina mablag' ketmaydi. Chunki bir kun ham haligi bir hafta yo uch to'rt kun bo'lsa ketilgan mablag'ingizni haligi qoplasangiz bo'ladi shuning uchun qoplagan pulingizdan to'y qildingiz kichkina rasxod emas bu narsa judayam fikrasini bilasiz bu narsani qoplagan pulimdan to'y qildim emas to'yga sarflaydigan o'sha isrofgarchilik bo'lmasin debam birga kelishib bu narsani o'sha to'yga ketadigan xarajatimizni ham kerak bo'lsa o'sha yerga sarflaydi. Konsertdan pul chiqmi sizga? Konsertdan chiqqan pulni o'zini o'ziga qopladi. To'yga necha kishi keldi? To'yga manimcha adashmasam bir 100 odam bor edi. O'sha kuni bo'ldimi to'y? Konsert bo'lgan kuni? Ertasiga? Mana temir emasman. Endi san'atkor bilasiz-ku kuch ko'p bo'ladi. Endi bunaqangi konsertdan keyin manimcha odam mazina bo'lsa ham o'ziga kelib dam olgisi keladi. Ya'ni sahnasi bo'ldiku hammasi holati o'sha yerda bitta yigit chiqdi. O'sha kuyovmi? Yo'q. Sani kuyov deyishdi. Ular aktyor. Judayam nima deydi iste'dodli aktyor. Balkim bilimlari yo'qdir ham man o'qimaganlar lekin aytmoqchi bo'lganimki ko'plarda tug'ma talant bo'ladi o'zi o'qimagan bo'lsa ham o'sha qoyil bizani xohlagan narsamizdan bittada chiqazib berib o'sha rolga kirishib o'ynab berdilar молодец chunki oldingi kliplarimda ham ijro etgan plastorini nega ko'rsatmadingiz Love Story'da kuyovni ko'rsatmaganim sababi u o'zlarini xohishlar. Chunki olam show biznes olamidan emas. Ularga piar, taniqlik, kimdir tanishi ularga umuman kerak emas. Nima uchun? Chunki
ular oddiy biznesmen, tadbirkorlar. O'sha biz haligi nima deydi sahnada odam bo'lmaganlari uchun bu narsani o'zlari xohlamadilar. Umuman o'zi rasmga tushishi yoki videoga bir mana shu telefon bilan bog'liq narsalarni judayam yomon ko'radilar. Internet saytida ham yo'qini aytmoqchi bo'lganimki, bunaqa narsalar o'zlari yer oldi. У него другие понятия, у него другие понятия. Битамыз плюс бусы, битамыз минус бусы. Нечасно? Вот так. Сестра? Вот так как. Уже курам протуетесь, да? Косметолог подняться. Сейчас гуляю, сейчас бейдем. Мали, косметологом сюда перебусы, берем координатлары. Да, срали, да? Срали, да? Обработаем перебусы. Костюмы. Да, да, шкур. Костюмы, да, правильно, машалла. Ancha sizdan xat kelganda, ancha qiziqsiz. Bilsiz, bilasiz. Navbatdagi savol. Zati juda ham aqlli, o'zlarini bosib olgan, eng joyi, oila degan narsa. Yaqinda farzand ko'rasiz, degan baholar chiqdi. Hozir homiladormisiz? Yo'q. Biz hech qachon shoshilmaymiz. Instagramga rasm qo'yibsiz-da, somsa pishiraman, qaynonamga xizmat qilaman deb. Bir o'nida cho'ygan ekansiz. Bu gapga qarab qaraysiz. Keyin siz uyingizga borishdi, mana ya'ni shukrullo Isroil. Borishdingiz uyingizga, boshqalar deb ovqat loyihasiga. Nimaga ona izingizga borishdi, siz uyingiz emas? Onam uy degan ekansiz, o'zim sotib oldim debsiz. Shu bor, kechirasiz, bizni aloqada o'zi chiqib ketgan. Demak, o'tirmish o'rtog'imiz bilan siz yashayotgan uy. Aloqada chiqib ketdik. Konsertga qaytamiz. Konsert konsertda birinchi bo'lib o'rtarib istormi? Kiyimiz tushmadi deb o'ylamaysizmi shu qo'shiqqa? Juda bir g'alati savol. Birinchidan bu konsert. Ikkinchidan o'rtarda men boshqa qilib yurganman. Uchinchidan mani obrazlarni kelinadigan bo'lsak, mana hech kim oddiy narsa. Boshqacha bo'lishi kerak-ku. O'sha obrazlarimni ayniqsa konsert ochilganda, nimaga shou biznes, nima uchun shou? O'sha shouni kuchi. Oddiy kiyimda siz masalan voy o'zingizni o'tirdingiz. Oddiy kiyimda oddiy sotib bo'lsangiz hech kim ahamiyat bermas ekan dedingiz. To'g'ri. Lekin o'rtarga mana shu oshcha kiyinish kerak. Когда бургарны сне украшай. Скромно сильно украшай. Lekin oddiy bургарны дейсіз? Yo'q, butun bургарны emas. Наоборот, необычный. Ободоклар. Лаган. Лаган emas у. У шляпочки, да? Тойдан кейін келін салам, хайр деген нәрселер болды ма? Чаллары. Faqat qarindoshlar uchun, to'g'rimi? Qarindoshlar uchun, kim uchun qilasiz? O'z qurilish uchun. Instagram uchun qilmaysizmi? Instagram uchun, man kerakli o'sha qaysi tur lavhalarini olib yetkazishga harakat qildim. U ham u narsa nima uchun kerak? Odam nima deydi? Man eng katta xursandchiligimni bo'lishdim. Aziz muxlislarim. Va qolgan o'sha kelin salom o'sha qarindoshlaringizga keyin qarindoshlaringizga qilasizu qaypayib siz rasmga tushasiz mehmonga siz aytaman siz turmushga chiqyapsiz fotograf chaqirasiz bir fotograf chaqirasiz to'g'ri lekin mani rasmga olib qo'ying telefonimga yoki rasmga olinglar hozir hamma shunaqada nima qilsin сразу instagram прямой эфир qilishadi to'g'ri kerakli narsalarni demak bu kerak emas bu odamni shaxsiy hayoti umuman o'sha shaxsiy bo'lib qolishi kerak lekin muxlislarga qiziqadi ayniqsa shaxsiy narsa shaxsiy narsa o'sha muxlislar qiziq bo'lmay qolmasin muxlislar qiziq bo'lmasin sizlarga. Hammada hech qachon shirin hayotda o'zi bo'lmaydi. Idealni insonni o'zi yo'q. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimki, san'atkor sizlarga yaxshi qo'shiq beryaptimi, yaxshi kayfiyat beryaptimi, yaxshi natija klip va hokazo o'sha san'atini sizlarga taqdim qilyaptimi, maza qilib eshitinglar.
yoqsa yoqmasa, yoqmasa eshitmanglar. Shaxsiy hayoti parda orqasida qolish kerak. To'g'ri, bir xilgilar bizada shu biznesdan o'sha turmush o'rtog'i bo'ladi yoki ayoli bo'ladi masalan. Da, ular nabarot piyarga muhtoj bo'lishadi kerak bo'lsa. Sizga piyar kerak. Menga piyar kerak. Nima deb o'ylaysiz? O'zingiz shunaqa yaxshi qo'shiqlar, yaxshi kliplar taqdim etmoqchisizmi? Xudoga bersam shukr. O'zingiz qolib qolsin shu yerda. Muxlislarimdan eshitayotganlaringizdan natijam, o'sha qo'shiqlarni maza qilib eshitayotgani, hit bo'layotgani men uchun juda ham katta narsa. Qo'shiq etmasin, model bo'lsin deganlarga qanaqa qaraysiz? Kim bilmaysiz? Modelligi mani qivomdan o'z paytida chaqirishyapti. Qo'limdan har qancha kerak bo'lsa, aytadi-yu 40 ta hunaram kam deydi, shuning uchun aytmoqchi bo'lganimki, agar qo'limdan kelsa, почему бы и нет? Человек должен всегда работать над собой, всегда должен учиться работать над собой. А почему бы и нет? Кейн Салат, Кариган Човезда, Невара Ларисе, Кипазан Ларисе, Кис Эд Харорат, на клипе Зварко, Шоколад Лига Вуркенда, Бубу Джон Маву, Цехан Човезда. Бачкена Салат Лунда. Бачкена, Салат Кейн Пешнафа. Бусы за Салат. Маленький. Bachkana Instagram hammasi yozilgan. Xir bachkana bema'ni odamma savoli bu. Birinchidan zamonga qarab ijod qilamiz. Zamonni talabimiz. Ikkinchidan shokolad bo'ladi. Hisset bo'ladi. Birinchidan. Ikkinchidan qo'shiq juda ham hit. Juda ham boshqacha qabul qilishgan, juda hammaga yoqqan kerak bo'lsa, mana moshinib ketayotganimizda ko'p eshitaman. Ochig'i prilavkalarmi, bir nimalar yoki moshinada ham o'sha qo'shig'ini juda ham balon qilib eshitib maza qilgan odamlarni o'zim guvoh bo'ldim. Manga yoqadi bu sizlarga. Yoqar ekan sizlarga. Hattoki bu klip kimgadir bag'ishlangan ekan. Shu inson sponsorlik qilgan to'g'rimi klipga? Fiu g'alati-yu bu. Birinchidan, esizda qolsin. Kerak bo'lsa yana qaytadan aytaman. Mani sponsori onam, okam. Demak, bu klipni o'zidan pulga olgan. Shu paytgacha har doim meni qo'llab-quvvatlab kelishgan. Endi Alloh shukr, meni turmush o'rtog'im o'zlari qo'llab-quvvatlab keldi. Chunki meni shundoq qizlarni ikki qo'llab topshirishdi. Hamma narsani eplab o'tdi, Xudoga shukr. Bundan qanaqasiz? Nima deganingiz? Shaxsiy savolga qanday? Men savolingizga javob berdim. Bu javob emas. Puldan qiynalganmi yoki bo'lmasa puli ko'pmi? Shunaqa savolda emas. Birinchidan, nima dedingiz savol? Puldan qanaqasiz? Puldan qanaqasiz? Bas san'atkorlar qiynalgan bo'ladi-da? G'alati savol. Agar men qiynalgan bo'lganimda, umuman chinchot qilmas edim. Birinchidan. Ikkinchidan, shu paytgacha 10 yil bo'ldi. Xudoga shukr, 11 yil mana ketyapti. Ijod qilib kelganimga. Agar qiynalgan bo'lganimda, menimcha ijod qilmas edim. Sizni ko'p o'g'iraveradimi yoki hammasi tayyormi? O'g'irlagani, o'g'irlab ketgani ya'ni biroz chunki ko'p narsa olib ketganda yana hech qancha o'tmang, xuddi o'sha joyda yana o'g'irlik bo'ldi. Tug'ilgan kuningizda oilangiz sizni tabriklab kelgan ekanlar-da, ko'ngligingizni to'lab qo'ygan ekanlar. Juda tashabbus. Videoda ko'rishdi. Qatta to'g'ri ko'rdim. Bilmiyorum, videoda ko'rishgan ekan faqat. Qaysi bilan uchrashganmisiz? Birinchidan. Shunaqa bo'lganmi? Tovba, g'alati savol. Давайте по факту. Endi yozishgan aytolmadi. Onamni kerak bo'lsa, xudo ko'rsatmasin. Nima bo'lgan taqdirlarida ham kerak bo'lsa, axlatlarini boshimda ko'taraman. Bu meni ona. Birinchidan, men onamga qo'pol muomala qilish yo'lda tursin. Jirki shu yoqda tursin, hayotda onamga qattiq gapirgan insonmas. Bu mani ona.
Chiroyli qiz bolani nima deydi? Xaridorlari ham o'sha muxlislari ham kerak bo'lsa o'sha kompliment qiladiganlari ham juda ham ko'p bo'ladi. Demak, poyezd ketadiganlar ko'p ekan unda? Ashilda eshitdim-da. Bilmaymanda. Bilaman deyishimni. Mana Miss Camilla to'y liboslar salonidan ham juda ham ko'p kiyim olgan ekan. Sizlarni ko'rganman. Nima deb ishlatdingiz? Poyinga ishlatdim, konsertimga ishlatdim. Yoqdimi sizga poylilar? Даже klipimga ham ishlatdim. Juda meni qo'llab-quvvatlashdi. Men nafaqat yoqdi, yoqmaganda umuman olmasdim. Очень красивая модель. Очень. Молодцы, menga juda ham yoqadi. Bemani savollaringiz bering tezroq. Keyingi savol bemani. Sudga berish yaxshi ko'rasizmi hammani? Yo'q. Lazizga ehtiyot bo'lib, advokat yollab, keyin turgan deyishdilar. Sen ham sudga beraveradi deyishdi. Yo'q, rostdan shunaqa deyishdi. Lekin advokat olmadi. Chunki bilaman, siz bermaysiz. Дорогая, вот я же тебе до этого предупреждала, говорила. Odamni o'nga qanaqa bo'lsa shunaqa fikr bo'ldi. Давай не будем позориться перед народом. Xalqqa kerakli narsalarni berib, prodyuseringizni hamatdansiz. Birinchi o'rinda prodyuseringiz. Администратор. Ikkinchidan администратор. Uchinchidan он заслужил это. Кинул меня на 50 тысяч долларов. А что я должна делать, по-твоему? Чтобы ты не поступила? Я совали вам бердым хоза. Ну вот я тебе и отвечаю. Что не учу, как это нас? Узыке я решаю, узнаю. Мам, блин, мам, я решаю. Я не блин, мам, я решаю. Хоз, чекалам? Chiqqan bo'lsa kerak, nima ishim bor? Keyin savol beramiz. Shu тоже мне degan gapingiz asab ketayotgan ekan odamlarga. Yo'q, ну еще раз говорю, тоже мне, тоже мне. Keyingi savol. Juma muborak deb prozrachniy shimni qo'yayotgansiz. Qani, bir ko'rsating. Instagramni. Instagramni oching deb hozir. Telefonimni olinglar, qani Instagramni ochinglar, yoki o'zingizniki olinglar. Oching, dal bo'lib ketgan. Yo'q, men hech qachon udalik chiqmayman. Bo'ldi. Qarab jo'natishadi o'zingiz. Olib jo'natingda, anaqa g'alati savol bitdi bu. O'zingiz zo'r kanalingizni bering. Zachem nada, yo o'ylaningizmi? Yo siz to'xtang, hozir. Juma kuni ulug' ayol kuni odam prozrachnishim kiyish uchun o'nga pas bo'lish kerak. Вот ты сейчас прозрачно будешь. Шунақа прозганды? Вот ты, да, прозрачно. Ма прозрачно. Я никогда такой прозрачную брюку одену и еще джума в уборе. Господи, для этого надо вообще, наверное, хатуки... Ма хатуки джума в уборе, помимо. Энде ko'ryapman oxirgi rasmlaringizni jo'ngina. Oldingi rasmlaringiz bilan hozirgi bozorga savatgan rasmlaringiz juda yaxshi. Yer bilan osmon asar. Bilaman o'zman. Har holda menda unaqa rasm yo'q. Xudoga shukr, bildim. Har kunda nima qo'yayotganini bilib qo'yaman. Qana, o'tirayotganlar. Juma kuni men rasm qo'yadigan bo'lsam, o'sha jumaga xos rasm qo'yaman. Qurush o'rtog'ingiz hojatga qo'qonlikmi? Yo'q, qo'qon emas. Puliga atab ko'p ishlatgansiz-ku? Emasmi? Hojatga ko'p ishlatgansiz. Ko'p emas, bitta dona etganmi? Bitta. Bittasi panjarali. Qilgansiz? O'tta hojatga degan so'z emas. Hojatga. Yo'q, hojatga qoldim. Lazizi, davay, в следующий раз будем так делать. В следующий раз, когда ты меня будешь звать, ты сначала будешь конкретно по фактам говорить мне. Вопросы задавать. Сначала Олден, хатыкый профессионал журналист. Шомасыз, Инстаграмге кирип окуп чыгын. Йо-йо-йо, факты билан айтады, мана масалан. Инстаграмды һәр бер фактка агар туда дидеген булса, 1 елдан кейин сөйләй аламыз. Я оправдываю себя, почему? Потому что я знаю профессиональных журналистов, которые задают мне вопросы и ставят меня перед фактом, у них есть факты.
Bo'pti, qaysi jurnalist sizdan oldi intervyu fakt bilan? Fakt bo'lganda mastan so'rab o'tirmas, shunaqa bo'lganmi deb savol beraman sizga. Men ham bilmayman. Bo'lganmi degan savolni o'zi noto'g'ri-da. Nada sanchalar udostoveritsa, a potom vaprosi zadavat. Agar siz bil bo'lganini nima qilib savol berdi? Endi va-pero, a va-вторых, sizni qornimiz ochqanga to'g'ri. Одна песня. Всего лишь. Мен чыгып кетиш саулы. Чудо шу гап саулыкта кандыр нәрсе бар ки сиз? Аса нет, понимаешь, я. Йо, боса йо дейм болды. Ал канакыдыр гараты, чыгып кетасыз. Я всё могу терпеть. Я могу спокойно отвечать на вопросы. Ты игнорируешь. Ты спровоцируешь. Йо, ирис хоҗа кандыр. Нет, подожди. Ты спровоцируешь со всякими бачкена саулыбы. Я не провоцирую. Нет, ты каждый. Хар би тебе, ты думаешь, я не вижу то, что короткие вот эти вот ролики или уже сиза алдыңызга келип интервью кылаткан санаткорлар фикрин билмейман деп ойлоясызбы? Жок, билсиз. Ты думаешь, за эти тебя никто не говорит, как какие-то интервью делаешь? Нима үчүн мен YouTube-дан кемадым? Чүнки бачкана савол берасыз. А бачкана савол. Өзүдө санаткордун өзүнөн келип чыгып берилди, болду. Я сюда должна прийти. Ты сама прекрасно знаешь, сколько раз ты меня звала. Да, конечно. Моя прекрасная. И вот из-за этого вам хурмам клеп, келдем, хоп, майли. Ну, мы бугян тадыр, да? Журналист, майли, чахар ватты. Давайте майли, боб, хоп, клямс. Факат розадан кем? Но до этого меня вообще не трогайте. Почему? Потому что роза күнеде на факат санатко. Роза мусульман инсан купа дам олады. Если есть возможность на это, я отдыхала. Мали сиз бортотган. Это ты, Роза, да? Еще ханасы бейб болады. Йо-йо-йо, Роза, да? Ханасы. Роза тутванман, боран, миниман, чарчап каванман. Намаке манам тутаман, умақты енді. Суда чарчап калышады ко? Ладысына кусын. Су чекет керады. Аманар сан ладысын сақ болады. Болады, лекен бұны сіле харекет қалышылы керек, санаткарлы. Сілеге омад хамелігі. Я понимаю, что ты хочешь свой тираж поднять. Как будто салон бизанеки. Там, допустим... Нет, ты меня уже раз вопрос задаешь, два вопроса, три вопроса. В основном у тебя вопросы в основном о моей личной жизни. Айна, Лазизана, вопросы на скобу. Задавай вопросы там про карьеру мою, там и песни и так далее, там личное что-нибудь такое. Бог твоя карьера хакада. Умуман талант юк, а у вас как перфоратор лишка. Давай здесь шуги. Ода мёз ген шунарса. А знаешь, я ещё раз тебе отвечаю. И кто этот вопрос задал? Худоги шукур, шо овазым бараген, эти бюрум ман. Базы бэр санат корлэ бар, хызмат курсаткен артист унвалыны алышкен кири бусы. Лекин улана овазы ген ниспатан худоги ку, сау шукур. Ana shunaqa javob berish bo'lar ekan, keyin savol. Sibirda go'zallik saloni yopib turgan ekansiz. Bu qanchalik kerak? Мы переехали. А, сіз салон бо'lganmi? Да. Yopib turardi. Birinchi точка ishda bo'lgan. Keyingi savolimiz. Alisher Uzoq bilan munosabat yaxshimi? Xudoga shukr, конечно, мы же с ним работаем. Qanaqa kamchiliklar bo'lmadimi? Jarayonda. Yo'q, qanaqa kamchilik bo'lishi mumkin. Men u insonni shunchalik professional darajada ishlashini bilib, men ولگه من فقط کلیپ هم سценاری همه نرسه خر طرف لما ولگه ایشان گرم چون که خوی لب تاب شد بایم اگر چون چه کین آگه ریسیور گه کلیپ نمو بود کین آلار مانلی ده بایدیسی چون؟ مانلی ما مانلی ما اسم آنم با مانلی چه کمیدی زر جنر ده کبرام کین آلار کمیدی جنر ده آگه نکین مانلی چه Вот комедия была, да? Одна гэп билан ясмы? Йок, абсолютно. Насиба Абдулла билан дуэти яхшы чыккан, да? Шунака йоналышта яна күйләш нәрсе бармыз? Хәтта йоналышта һич качан кетмәме? Йок кан икән без. Хәр йоналышта үзем сынап күрәм, һич качан туктамыйм. Мобода сезне санаттан чекләштерсе, нима кыласыз? Мысалы, тұрмыш ұрпағыңыз. Өте оныңыз. Ойлап көрш керек мысалы. Жауап беріңіз бе? Раз боласың? Үйді отыр,
pashlaytma masala turmush o'rtog'imiz. Agar вот надо было начать с этого вопроса. Ты не полностью вопрос задала. Неполноценно думал, чем. Агар манге ойла ёки карьера деганда, албатта оларда. Битта ресторанды көріп қалдым сізді. Хош бол. Яғни таңдап сіз. Қаншалық қалсыз? Кіте. Ресторанда? Кіте. Ресторанда? В каком? Хатта ки оша телефон сындырып кетесіз. Шунақа қабілетлі ме? Білмады ме, енді ма? Сақы бөлем ма? Я че, этот монстр, что ли, какой-то? Мені қазіргі халатсізді, она в топ қалды? Дорогая, я в общественном месте знаю, как себя вести. И с кем, как тоже разговаривать, тоже знаю. Так что давайте вопросы задавайте по-существенному и нормально, чтобы вопросы были на какие-то дебилы. Мана камера, мухлес на диетин. Это касается всем. Это касается всем. Bittasi ham bizdan savol emas. Agar bizdan savol bo'lganda, siz hozir bu yerda emas, 5 minutdan keyin uchib chiqib ketgan bo'lardingiz. Кто эти вопросы задает? Вот этим людям и это касается. Так что, все? Или есть еще вопросы? Келеш, услугиңіз өзгертіш, ниетіңіз бар ма? Пока мне все нравится. А может быть. А, навбаттегі савал. Актриса Луиза Расулыдан жүрден қадырынан болгансыз, дор ма? Яқшы, дегонасыз. Яғни болгансыз. Қазіргі пайытты ұшып қапсыз. Орайына қорам шөтіпті. Бір-біріне қаршы болпсыз. Душман келем сіз. Мен еш қашан ешкімге душман келем. Еш қашан арқамда ешінем жоқ. Ана хорошая девочка. Маған берсін. Мен еш қашан еш ұрысып, мен бір нәрсе еш ұнаған нәрсе болған жоқ. Кейінгі сұрақ, шахсан өзің көрген ба, білесің? Өзің көрген ба? Бұл сұрақ өзіңдікі. Қан? Инстаграмда қойғансыз, Шахзоданың концерті барғансыз. Райхонға ham барғансыз. Өзің жазғансыз, өзің билет сатып алып барған болдыңыз, дұрыс па? Бір миллионда гәпсіз болып кетті, қан қыл жанжалы. Сонда комментарий жазған шұнақа. Шұнақа инсонмын, немеге мені жаман көресіз дегенсіз. Жоқ, мен хаманды сатып алмаймын. Мана Шахзоданың телефонын сатып алғансыз, дұрыс па? Мен ұраны ham сатып алмаймын. Шұнақа жазғансыз Инстаграм көрген. Если мне интересно, чунке, айон фонанды. И как мы бы уже концерт больше много, хамана концерт до стороны уже кузачки харикат кияма, уже уляна кияннар сасына хамаслиге, уже, ну, мы дейду, не повторяться. Из-за этого я ходила к ним на концерт и, естественно, конечно, поддерживала Қарды құрып кіріп кемеген мән, мәнді оны қолдырып ек, мәнді мұл ұсайым. Тоғар әлі қызымен дейді, үшіне қама, дауын үшкі парасат бұл. Нәйте, тәкірфаман сот өгенсі, дар ма? Тәкірфаман сот өмеген мән, но не па... То есть, үші тәкірфді өмәні берішке мән еткемі, үші топ берішке мән, бекен кіріші бұсы болым, болмасы, ёқ, если есть возможность, конечно, почему бы нет. Тем более, если со временем совпадает. Ох, ты зам бусы, пожалуйста, инда. Да, может быть, это пусть бусы на ушин сотвуалы кырдыман бусы. Ты мали ушин. Я шучу, я яхш курас, мы же мог сидим, да? Яхш курыштамас, кулла куатлашты болады. Кулла куатлашты болады. Шучу, я кулла куатлашты болады. Кулла куатлашты болады. Кулла куатлашты болады. Кулла куатлашты бар қолап қуатладым, нәтижесіні болды, қамап яқы қылыштым. Енді есі, сіздан жаңын тұрайшыламыз. Әгер ұшыт үлім айтсам, күйіп жаңым жаңымдар. Бұл есілім баян етсім, Төке ұлқан ұман ұрты. Еші ол, мен красиві, айын.
bo'l tugamadimi? Men mazaq beshtadim. Qanaqa ku? Mamma super ma. Eng asosiy, eng asosiy kupletku. Endi malina istas. Men pare, pare roy, pare vash, pare man. Ishqimda kimlar yotmaydi? Men sanam, sanaman, gul sanam. Poyimda kimlar yotmaydi? Men pare, pare roy, pare vash, pare man. Ishqimda kimlar yonmaydi? Men sanam, gul sanam, sanaman. Poyimda kimlar yotmaydi? Judayam zo'r tarona. Rahmat. Shunaqa zo'r hit taronalaringiz juda ham ko'p bo'lishiga tilakdoshman. Hammaga yoqmasin, ashulalaringiz ijod qo'ring, g'ibatdan bo'lsa, chunki g'ibat bo'lsa, tanish bo'ladi. To'g'rimi? Nima dedingiz? Bilmadim. Kimga qancha g'ibat kerak, menga kerak. Endi g'ibat bo'lmasa, gap so'z bo'lmasa, yaxshi bo'lsinmi? Yaxshi gaplar bilan eslashsin. Va faqat xursand bo'laman. Yomon gaplar bilan eslashsa ham mayli bo'lar. To'ppa to'g'ri, ana shuncha xursand bo'lavering. Kayfiyat doim shunaqa. Alo bo'lsin. Har doim alo, mani devizim bor-ku, o'zimga o'zim shu qo'shig'imni o'zimga o'zim aytaman-ku. Qaysi har kuni kayfiyatim bugun alo. Kerak bo'lsa shu ertalab mana shu balon qilib qo'yib, mana shu kayfiyatda chiqib ketaman. Bizda ham bir narsa yaxshi narsa qilib chiqaman deb. Bugun kayfiyatim alo deyman deb. Ana yaxshi ekan hammasi deydi ki. Juda ham ko'p. Qizlarga, ayol kishilarga yoqadi bu qo'shiq. Qizlar ham kesib olaman. Faqat lekin o'g'il bolalarga, erkak kishilarga ham yoqadi. Bo'lib chiqqan-da, rostda. Donish. Sizga minnatdorchilik bildiramiz. Salomat. Hamda albatta bizning bosh xonimimiz Miss Camilla to'y liboslari saloni hamda hozir bizni videoga hamda fotoga suratga tushirayotgan Taxi Uz studiyasiga ham minnatdorchilik bildiramiz. Salomat. Sizga ham tashakkur. Shunaqa yomon savollarni qabul qilganingiz uchun. Voy, men umuman qabul qilmayman. Eshitganingiz uchun, javob berganingiz uchun. Yaxshi, pozitiv, normal, men juda ham qolipimdan chiqarish qiyin, lekin chiqardingiz kichkina-kichkina savollaringiz bilan, chunki bir yildan emas, ikkinchi yildan emas, uchinchi yildan emas, odam baribir portlaydi. Portlaydi, albatta. Siz juda ham ko'p san'atkorlarni portlatishga harakat qilasiz, naverno, от этого удовольствие получаешь, не знаю, но не знаю, просто хотите сказать, почему давно закупаем Yoki bo'lmasam, professional yaxshi jurnalistlar haqida yaxshi fikr bildirishadi. Пусть тебя тоже так хорошо. Rahmat, xo'p takon. Lekin savolim aniqmas. Нет, sizniki emas, sizniki o'sha Instagramda muxlislar berdi, bermadi. O'sha san'atkorga o'xshab, ты также ты или комментируешь, отвечаешь, а ты говоришь уже последнее время просто удаляешь, блокируешь. Вот так же надо чистить вопросы и надо давать бзаны узбек халқымызге тазалап, билеп, уже керекли махсулатты беришке. Тазалап берилген ку бу? Тазалап берилген. Вот так тазалап, тазалап, тазалап. Энди өзіңізге қатыласыз, яхшы. Битта мысал. Қалдырышылы керек деп, мен мысалан шунақанге fikr bildiraman de. Ularni brать, не брать это ваше дело. Я почему научилась смотреть на себя со стороны. Это как вам сказать, это самое уникальное качество в человеке. Если он видит себя со стороны. Со стороны видит себя это очень большое благое дело. Bittadan hisobni ham olish kerak san'atkorda, mana hamma noto'g'ri tushunyapti, mana Loladan kelib chiqib, sizga savol bermaymiz. Нет, sizdan kelib chiqib savol beradi muxlislar. Она вопросы готовит. И какие вопросы готовит любой журналист совсем небо и земля. Не надо спровоцировать человека, зачем? Мана, вот, мана, просто харин. Понимаешь, лишний раз потом сзади вас будут говорить, да, это там такая сякая уйдогода мундогода. Но зачем тебе такая репутация? А тебе говорят хорошо. Но, пусть плохой говорят, это нехорошо. Наоборот, санаткорлы, бизге хозирги пайтга келганлар, наоборот, яхшилаб ошди. И себя не уважаешь. А уважающий человек себя
он всегда будет подавать себя очень хорошо и культурно. Что хотелось? Лекин сколько раз я могу говорить? Вы берурсы? А курды? А берурсы, пожалуйста. Лекин, ма улерге джоап берш, бермасин бумана хак. To je. Už jsem na to kamera gejčkýře. Šun kamera gejčkýře. Sám byliš gejčkýře. Je bohužel šun kaňe halat a pachke náda. Šun kaňe ongiam. Bohužel. Sovalu. Sovalu. Běrším už sanat korge na tohrku dýgan. Na tohrla. Běrl jenko. Sizde byliš gejčkýře. Я турла бергенеле дага шунча савол болса. Даже вижу, какие вы вопросы другие артистам даете, актрисам, актерам. Вы просто провоцируете людей, это неправильно, просто я так считаю, это очень как-то